Daha halası. Nazar. Da. Yaxşı mısınızlar? Sağ salamat mısınızlar? Tinç mısınızlar? Sizlarga tushuntiramiz. Nima bo'layotganini? Nima bo'layotganini? Qayerdamiz? Nima bo'layapti o'zi? Так, озвучить повышенно. Да. Bugün biz Woodline mebel fabrikasına dükkanına geldik. Ve karaçı bugün ne bo'ladi? Bugün Woodline'dan her bir ruchka sotib olgan iştirakçı, konkurs iştirakçısı sıfatı da iştirak etadi. Ve bugün ne işte stul çapadı? Bugün 50 tapir divanı stulik maksimum 4 divan oynanadı. Aha. So, karaçı karayla bugün Woodline'dan ruchka sotib olgan insonlar bor va u insonlar aksiya ishtirokchisi va shu aksiya ishtirokchilari orasida 4 ta divan takoy kravatka aylanadigan divan 50 ta stolik maxi o'ynalar ekan va biz shu g'oliblarni aniqlab beramiz. Da, hozir Акция. Акция Woodline мебель дүкөнүнө келип, сиз бир дона ручка сатып алышыңыз мүмкүн. Мына мынака. Удобный ручка. Балким битте, балким иккита, жоки үчтө, төрттө. Жүдө кулай ручка 20 000 сомго сатып аласыз ва акция иштирокчусу боласыз. Акция иштирокчусу жылдын ахырыгача şu акцияда иштирок этеди. Акцияда 150 та диван, 1500 та столик ва ярым миллиард. Миллиард. Миллиард сум. Ярым миллиард сум уйналады. Ютуб алышыңыз мүмкүн. Онлайнда. Ручканы кулайлыклары, афзалликлары. Хоз бизде ручкага подставка кылып коёбуз. Мына мынака. Да, агар иштетмокчу болсоңуз, мына мынака кылып коюп, телефоныңызды да. Qo'ysa bo'lar ekan ishlatish uchun, misol uchun dars vaqtida qo'yib biron nimani kuzatib o'tirish uchun hozir ruchkaga qo'yib qo'yganmiz shu. Bundan tashqari mana bu telefonni mana bu joyi bilan yurg'izsa bo'ladi, knopka sifatida. Da, mana bu touch ishlar ekan. Qulay. Qulay. Boshlaymiz men. Arziydi 20 mingga. Da, arziydi va biz o'yinni boshlaymiz. O'yinni boshlash uchun bizning telefonimiz band va mag'zunan telefondan foydalanamiz. Так, ребят, сколько у нас участников на данный момент? Так, ассалому алейкум. Концерт qachon chiqadi deyshibdi. 3 oy, 3 oy. Aldamang, 3 oy deb chiqadi-ku. 2 oy. 2 oy, mayli, mayli. Va'da, qaysi chisloda chiqadi? Yangi yil oldi, maza qilib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Montaj ishlari ham oson emas ekan. Biz bunday qilib montaj qoradi, bo'ylovdik. Unaqa emas ekan. Unaqa emas ekan. Ancha-muncha qiyinchiligi bor. Yo'q, xabar ko'payib ketdi-ku. Amni tayiga tushirib qo'y, maniki shu yangisi keladigan bo'lib turadi. Nima bo'lyapti? Woodline mebel zavodidan aksiya bo'lyapti. Ruchka sotib olgan har bir ishtirokchi aksiya ishtirokchisi bo'lyapti va aksiyada 1.5 mingta stolik, 1500 ta divan va 0.5 milliard so'm ishtirok etadi. Yangi yil kuni 0.5 milliardni g'olib aniqlanadi. Hozir esa har hafta kam-kamdan mebellarni egasiga topshiramiz. Bugun 4 ta divan va 50 ta stolik maksini g'oliblarni aniqlaymiz. Zo'r 8000. Tojikistondan salom. Assalomu alaykum. Hozir aksiyada 8157 ta odam ishtirok etayotgan ekan, ya'ni 8157 ta ruchka olishgan. Da, har bitta ruchka biz bitta raqamdan beramiz, i har bitta sotib olgan odam o'zining raqamini biladi. Hozir prime efirda biz bizni kuzatyapti, qaysi raqamdan chiqsa, uje men g'olib bo'ldim deb aytish mumkin. Mumkin. Yo'q, bo'ladi. Televizor ham bor, o'sha televizorga mana monitorga ulab qo'yganmiz. Da, televizorga monitorga ulangan
randomizer, Google randomizer istalgan odam xohlagan vaqtda o'ziga tekshirib olish mumkin bo'lgan random. Bundan tashqari har bitta odam bitta ruchka emas, xohlagancha ruchka sotib olib, ko'proq yutish imkoniyatiga ega bo'la oladi. I aksiyamiz o'tyapti. 5 ta ruchkani sotib olganga 6-chi raqam bepul beriladi. Ana. 6 ta imkoniyat bo'ladi. 5 ta ruchka olgan odamga 6-chi ruchka bepul. Ruchka vratni potom уже подставишь. Да. Yoqqandan keyin buni joylab olsa bo'ladi ruchkani. A, ruchka qayerlarda sotiladi? Ruchka hozircha do'konlarimizda sotiladi. Keyinchalik xudo xolasa magazinlarga ham tarqatish boshlaymiz. Korzinka bilan gaplashamiz. Korzinkada ham bo'lishi mumkin. 20 ming onlayn ham sotib olsa bo'ladi. Onlayn sotib olsa bo'lar ekan. Telefon uchun. Ha, televizor emas, telefon uchun. Mazunani telefonimi? Yo'q, yo'q, anaqasi. Kodmi? Ha. Men bilmabman-da, tepib turardim bo'lmasa. Tak. Bu ruchkani Andijondan ham Andijonda ham bormi? Onlayn olsa bo'ladi dedilar. Onlayn qanaqa olsa bo'ladi? Bizga qo'ng'iroq qisqa ham narsani tushuntirib beramiz. Demak, mana shu Woodline profiliga kirib, profiliga kirasizlar, Instagram profillariga. Ularda raqamlar bor, ularga qo'ng'iroq qilsanglar, onlayn sotib olsa bo'ladi. Yaqin orada bizda Buxoroda ham filial ochiladi. Ochilish marosimiga mana shu kichkina sovg'alar ham o'ynaymiz. Qo'shimcha. Hozir telefonni ekranga ulashyapti. Buxorodagilar uchun. Ulashyapti. Buxoroliklar uchun, Buxorodagilar uchun. Buxoroda ham filial ochilyapti ekan. 9-yilda ochiladi. Da, mana obunachilar ayniqsa Buxoroliklar. Ha, ko'p Buxoroliklar. Tojikistondan ham ko'p ekan. Obuna hozir sezdim. 5 ta salom yollagan insondan 2 tasi Tojikistondan. Assalomu alaykum. Так, ребят, всё, давайте уже начнём. Всё, подключили? Всё, убили. Купай надо вам? Всё. Бухорода, салон, ручка. Ургуттан, салон, да, ручка, поставь чуть, приподнимешь, чётко будет. Всё, шикарно. Андижондан. О-о-о! Ağzın hamşı yerde. Andijondan salom yollashyapti. Xabarlarni o'qishga qiynalyapmiz. Ko'p Rossiyadan kuzatishyapti bizani. Qashqadaryoda ham bormi? Hozircha u yerda yo'q, lekin Navoiycha. Da, planda bor. Farg'ona, Qashqadaryo. Da, hozircha faqat Toshkentda, Almalik i Angrenda i hozir 10-chida Buxoroda ham ochiladi. 10-chida. Ana. Boy. Xo'jantdan salom yollashyapti. Xo'jant o'sha xalqimiz suygan tak pul to'g'ri bo'lsa qo'yib yuborasiz. Hojiboy Tojiboyevning tug'ilgan joylari. Hojiboy Tojiboyev. Qo'yib yuborasiz Samagan telefonni boshlab o'ramiz. Всё, men telefonimni qo'ydim. Boshlasak bo'ladi, demak. Sen bildim, sen понятно? Boshlaymiz. Tayyor turinglar. Tezroq bor ruchka sotib olsanglar ham bo'ladi. Hozirdan biz mana bu yerda anaqa obnovleniya qilib turamiz. Hozir qatnash imkoniyati ham bor. Ya'ni hozir mana shu Woodline Instagram sahifalariga qilib qo'ng'iroq qilib onlayn sotib olib qatnashinglar. Ana. Shunaqa. Agar bugun yutib olmasangiz, keyingi haftada ishtirok etaveradi u ruchka. Yilning oxirigacha misol uchun 2 dona ruchka olgan bo'lsangiz, yilning oxirigacha o'sha 2 ta ruchka ishtirok etadi. Mana qaranglar, men bitta narsani tushundim. Ha, nima uchun? Qarang, qaranglar, men bitta narsani tushundim. Hozir 8 ming ta, qaranglar, hozir 8 ming ta ruchka sotib olingan. Sovg'a esa 1.5 ming ta mebel. 1150 ta divan. Va bosh sovg'a. Undan tashqari 1.5 milliard so'm. Ha, men ham tushunib yetdim. Ya'ni 8 ming ta odamdan deyarli 4 dan 1 qismi g'olib bo'ladi. I plus ko'pinchasi 5 ta 10 ta ruchka olib ketgan. Hozir ishtirokchilar soni bo'lsak 2000 taga ham bormaydi. Ha, mana qaranglar, haqiqatda 5 tadan ruchka olganlar bor, 4 tadan ruchka olganlar bor. Ya'ni 8 ming ta ruchka olingan bo'lsa, demak ishtirokchilar soni 3 ming ta bo'lishi mumkin balkim. Balkim 2 ming ta bo'lishi mumkin. Ha, qaranglar, o'zi ishtirokchining o'zi 2 ming ta ekan. Ya'ni 1800 tasi sovg'a oladi poligon. Bu degani, ha, sovg'a olish imkoniyati katta. Eng qizig'i yutib olgan odamlar bor. Yutib olsangiz ham sizning nomeringiz
uchib ketmaydi-da, yana qatnashaverdi. Ha, yutganingizdan keyin ham nomeringiz uchmas ekan. Daz ko'chada divan yitib olgan odamlar ham bo'lishdi. Hozir bir paytgacha 9 ta rozigrish o'tgan bo'lsa, 2 ta divan yitib olgan odam. Atay bor-u, mana 5 ta ruchka olsam bo'lar ekan. 5 ta olsangiz, 6